Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Moskva Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg Krasnodar Moskva yo'nalishi bo'yicha yengil mashinalarimiz 24 soat aloqada. Sankt-Peterburgdan Moskvaga olib boramiz. Moskvadan Sankt-Peterburgga. Adresdan adresgacha tashab qo'yamiz. Ishonarli hammasi. Ekranga водительlar nomerlarini qo'yib qo'yamiz aka ukalar, bemalol murojaat qila olasizlar. Tanlovda adashmanglar. Aeroportlardan kelayotgan, aeroportdan kutib olib aeroportga olib borib qo'yamiz. Sankt-Peterburg Moskva, Sankt-Peterburg Krasnodar, Moskva Sankt-Peterburg yo'nalishlari bo'yicha aka ukalar. Mashinalar hammasi mana komfort, a'lo holatda. Bemalol murojaat qila olasizlar. Tanlovda adashmanglar.